O'zbekiston Madaniyat vazirligi xodimlari endilikda ishga O'zbekiston milliy bosh kiyimi bo'lgan do'ppida ishga keladi. Bu haqda vazir Ozodbek Nazarbekov ma'lum qildi. O'zbekiston konstitutsiyasining qabul qilinganiga 29 yilligi munosabati bilan barchangizni tabriklayman. Shu imkoniyatdan foydalanib, biz Madaniyat vazirligi xodimlari ish faoliyatimiz davomida bugundan boshlab do'ppi kiyishni rejalashtirdik, deydi vazir Nazarbekov. U so'zida davom etarkan, mazkur tashabbus orqali vazirlik xodimlari milliy an'analarni targ'ib etishda namuna ko'rsatishni maqsad qilganini qayd etgan. Barcha soha vakillarini, ijodkorlarni, vatan fidoyilarini, ko'ngillilarni ushbu tashabbusni qo'llab-quvvatlashga chaqirib qolaman, deya so'z yakunlagan Ozodbek Nazarbekov.